racing karlarını ko'rganmiz, kichkina sport karlarını, ya'ni o'zimizda ham bo'lib o'tmoqda. Juda ham katta shoular, racing, gruzovoy mashinalarga. Nima deysizlar? Bitta ko'ringlar. Sport o'rindiqlarini qarang, quchoqlab olarkan. Neutral. Katta aparatda neutral nima qilyapti? Faqat sport o'yinlarida ishlab chiqargan gruzovoy mashinalar hisoblanadi. Ulkan spoilerlar bo'lishi shart. Shuning uchun ishlangan, atelni ishlangan ulkan spoilerni bitta ko'ringlar. Balonlari ham haqiqiy sport karlarni baloni qo'yilgan. Havoni kesish uchun korpuslar atelni qilib yasalgan. Havoni kesadigan sport kar. Chunki bu ulkan mahluqni tortishda o'ziga qattiq motor kerak bo'ladi. O'sha motor mana shuning ichida yashayapti.